qumliqqa kiray. Heliqi qiz bilan mo'mayni uchratib qolsam ajab emas. Men qaysofkim, qumliq degan odatdagi joy emas-chima? Biqitim chirpaqslar, hamma fuqlar. Bo'lmaydi, das bo'lmaydi unga chidaq yagishmisizlar. Sil degan qushbirak qiz aynab, butun qumliqning malikasi maqma. Sen ko'rgan ba'zi narsalar qumliqning maxfiyati. Bek ko'p narsani ko'rib ketganlar va bilib ketganlar. Bu qumliqdan chiqolmaydi. Qaraganda xatarlik yagi endi kelgan o'xshaymiz. Ammolar, o'shar bolalar. Hammang bishing deysan. Men uni o'zining po'qini o'zi yeydigan saran qilib qo'yay. Qumliqning o'ttirisida odamni mishitqanda. Qum xalqimikin deyman. Ma ukimiz tansingdek chiroyli bo'lgandikin, biroq jin olvosining yavitishi aniq deyma. Voy, onay, qayda beqslar oyaga bir odam gul xayondirib o'ltirdi. Bizni qo'g'layotgan mushu chapoyga. Tagli makonda ko'rganlarim nomli cho'ng tipdagi vahimalik ovozliq asar. Birinchi bölüm. Birinchi qism. Kirish so'z. Taklimakan qumlig'i Janubiy Shinjongdagi Tarim o'ymonlig'ining markaziga joylashgan. Jungodagi eng cho'ng qumliq. Shundaqla dunyodagi ikkinchi cho'ng ko'chma qumliq. Butun qumliqning sharqdan g'arbga uzunligi 1000 kilometr. Janubdan shimolga kengligi 400 kilometrcha keladi. Mundaq chiqib aytganda, qumliqning umumiy ko'lami Yangi Zelandiyaning zamin ko'lami bilan barobar keladi. Ilgari bu joy ba'zi odamlar tarafidan halokat dengizi, o'lim jilg'isi deb atalgan. Bu hargizmi quruq gap emas. Shundaq. Chunki bu joyda siz o'ylab boqmagan nurg'un sirlar va nurg'un ajoyib g'aroyibotlar mavjud. Birinchi bob. Balkim mening nomimni anglagan bo'lishingiz mumkin. Mening ismim Kamal. Dunyodagi birinchi darajalik falokat, ikkinchi darajalik po'chi, uchinchi darajalik yaramas, to'rtinchi darajalik yolg'onchi odam dal meni shu. Kamchiliklarimning ko'p bo'lishiga yarashib, kallamni ancha ishlab ketmaydi. Taqdirqimga kelsak, maymun bilan baslashib qolsam, utirib qo'yg'idek darajada qomatli yigitman. Mijozim har holda yomon emas. Har qanday chaqda ko'pni ko'rgan odamdek qiyofatga kirib olishni yaxshi ko'raman. Biladiganim bir bo'g'ini bilan so'zlaydiganim 10. Kichigimdan tortibla bu mijozimga amal yo'q. Odamlar maymunga, maymunlar odamga o'zgarsa o'zgirdiki, mening bu mijozim hargiz o'zgarmaydi. Men doim xizmatdoshlarimga qumliq to'g'riliq rost yolg'onni aralashtirib so'zlab beraman. Lekin men rostli qumliqqa kirib boqqan. Texi odamning ishongusi kelmaydigan ish izlanimi boshdan kechirgan. Ammo u ishqa allaqachon 13 yil bo'lib ketdi. Mencho, ilqi yilonning qo'ziqiga kirib, bir o'choq soldim. Xizmat ustilimning ustiga chiqib, putimni pastga sangilitib o'ltirib shundoq dedim. Bu mening doim so'zlab odatlangan konu odatim edi. Xizmatdoshlarimning ko'p qismi men so'zlagan chog'larda qilayotgan ishini tashlab, hatto boshliqdan tortib o'rindiq olib kelib o'ltirganicha mening quruq gaplarimni anglab ketdi. Menmo yig'in ochgandek to'xtamay so'zlab, ba'zida kunni kash qilsam, ba'zida so'zlab bo'lolmay herib ketaman. Jumladan eg'izimni ochsamla idorani beshimga kiyman. Shundaqdimi idoradagilar menga bakla amriq. Men gap qilsamla anglash uchun tayyor turdim. Doim quloq silib anglaydiganlarning biri bo'lgan bu boshliq
titit bo'lib so'radi. Voy degina odamni taqozo qilmay. Oxirchi, yilqilan qandoq bo'ldi? Men yılanın qo'sqig'i o'choqdan birini soldim-da, jigar, o'pka, qerin degandek ish bag'rini kavob qilib yedim. Hey, börkünücha, yedingmi ya? Yegan bo'lsang, tazi kishilinib ketdingda kasofat, ha? Olim Suvarak gapning beliga urdi. O idoramdagi eng yirginishlik odam. Men uningga qarab qo'yib davomli so'zildim. Men Munjabodi yilonni o'ltirib, iliqi oltin shahri bilan oltin qal'asining oldiga keldim. Keyin butun jahonni xushpura qoplab ketdi. Nemish bo'g'inni anqiramay tursam, ko'z oldimda iliqi xushpura qiz paydo bo'lib qoldi. Men o'zim to'qib olgan hikoyani xuddi rost bo'lib o'tgan ishni so'zlab berib atgandek, xushimlarimni turib, hikoyaning ichiga kirib ketgan edim. Xizmatdoshlarimdan yangi kelgan olim Suvarakdan boshqa hammaylar allaqachon hikoyaning ichiga kirib ketgan edi. Men ularni mushundaq hikoyam bilan qiziqtirib kelayotqili 5 yil bo'ldi. Ba'zida rostni, yana ba'zida yolg'onni so'zlab beraman. Lekin har qanday hikoyamda Mo'may bilan xushpura qizni qo'shib qo'yaman. Bu mening o'zgarmas odatim. Chunki hikoya butunlay yolg'on bilan to'shib ketsa, hech kim hikoya anglashni xohlamaydi. Garchi men har qitim og'zimga taymay so'zlaydigan oltin shahri, olvasti qal'asi, kiyimsiz kishilar shahri deganlarni ko'rib baxmagan bo'lsam-mu, Mo'may bilan yiliqi qizni o'z ko'zim bilan ko'rgan. Shundaqla ular qalbimdagi yeshilmas tugunlarning biri. Men doim so'zlaydigan tema qumliqning o tarafidan bu tarafiga o'tib qilish voqeasimi haqiqat edi. 13 yil burun meni qumliqdan ep chiqqan xalq askarlari va arxeologiya xodimlari buning guvohchilari. Ondan qandoq bo'ldi? Bu boshliq boyagi gapning oxirini anglashga oldirib shundoq dedi. Bo'ldi. Oxirini atanglanglar bo'ldi, ha? Men so'zdan to'xtashimg'ila olim Suvarakka qistirdi. Voy, oxirini to'qib olamay qoldingmi ya? Haqlachu, sening saranglig'ingni bilishdan burun, tezroq xotin elib olchima, ha? Xotin olsam, cho'qim sening singlingni olatdim olimka. Qasdan uning chishiga tegdim. Chunki menga qasdan surkalgan edi. Seni o terikib mushtimini tugishiga u boshliq uning murisini besib o'rindiqda o'ltirg'izdi. O'ltira. Xotin kishidek osonlik qizdirdigan nima ekansan ava? Kamaldek odam sening soningni olsa, xush bo'lsang bo'ladi deg'i. U degan davlat go'hiri juma? Voy, to'la davlat go'hiriga haqorat qilmaslar boshliq. Agarchi u qumliqqa rastlik kirib oqqan bo'lsa, bo'ldi, sonimni uningga baqaga berma. Nima rost, nima yolg'on, ha? Xo'jakangchi, qumliqni qop bilidin necha qitim kesib o'tgan bundaq. Men uchun qumliqni kesib o'tish saybozorga chiqqandagina oson ish. Deb olim Suvarakka qarab qo'ydim. Olimmo ortiq so'zlamadi. Chunki uning singlisi gapga chetilib qolgan edi. Dal shundaq chaqda yonfunim sayrab ketdi. Qarasam dadamkan. Vay dada. O'g'lim. Dekkidi bir kagina o'yga. Qashqadin kelgan ikki odam seni izlaydi ekan. Ma'qul. Men ruxsat so'rab o'yga mangdim. Kelib qarasam, eshik oldida noyati yo'g'on qora rangdagi dala mashinasi turibdi. O'yga kirib, dadam bilan notunish ikki kishini ko'rdim. Notunish odamlardan biri o'rindan turib, mening oldimga keldi. Tijliq mufkam. Balini. Mening uyamdagi eshakka o'xshash shunda qomatlik cho'ng'lab ketibdi desa? Uning meni eshakka o'xshash qomatlik deganini anglab, zanglik qilinayotgandek his qildim. Lekin chaqchaq deb o'ylab ancha terikib ketmadim. Ondan men bu kishining meni tunuydiganligini faraz qildim. Lekin har qancha qarabmi, bu odamni tunuyamadim. O'zlari kim bo'lalar? Meni tunimablar fikamaslar, makaslar. Ma pul topqanlar adam tunimas ulab qoladi deydigan, qaylasam sizlar pul topqa o'xshamanlar. Saydaxon,
kichikkina gapni so'zab lag'man qilib o'chiramayaqqa. Yan tarafda turgan ziyoli suhbat Uyg'urchani o'lchamli so'zlaydigan bir odam koydi. Ondan mening yinimga kelib so'zladi. Ukam, men 13 yil burun sizlarni qumliqdan ep chiqib qo'ygan heliq atratning boshlig'i. İsmim Wang Gangwang. U yoqning ismi Saidi. Sal jiq gap qiladi. Ko'nglingizga olmoqchimi? Bu gapni anglab 13 yil burungi ishlar yodimga kechdi va tezla Saidi degan odamni tanib oldim. Bilishimcha, bu odamning eg'izi po'xdak sesiq. Hech kimning kori bo'lmagan ishlarni maxsus tadqiq qiladi. Lekin Wang boshliqni esimga ololmadim. İşkileri aziz mehmonlar, men izlab kelishlarida bira ish bormaydi? Men shundoq degash Wang boshliqqa qaradim. Wang boshliq endi gap qilay devdi. Yenida turgan Saidi degan odam sesiq gap bilan savol so'rag'inimga pushaymon qildirib o'tdi. Ukam, sizlardan bichibda pul so'rab kelgan. Abla Saydaxon, sizlarning mushu mijozlaringiz-a. Ay, chaq. Men mushu bolani ko'rsamcha, og'zim qichishida. Qichsa tamg'u so'kab kaslamaslar. Wang boshliq Saidi degan abga qerini besiq turgandan keyin yanimga kelib dedi. Ukam, biz 13 yildan beri sizning ahvolingizdan to'liq xabardor bo'lib turdik. Yana siz xizmatdoshlaringizga degan barliq so'zlaringizni ular bizga yetkazib turdi. Sizning gaplaringiz bizga shundoq ko'p umidlarni bag'ishladi. Lekin 13 yil izdabmi, siz degan joylarning birini topolmay jon qiynaldi-da. Shunga sizni avara qilishni xohlamasaqmi, faqatla amal bo'lmay qoldi. Shunga ko'p o'ylanib, oxiri sizni izdab keldik. Wang boshliq so'zdan to'xtashi bilan mening kallamdan tutun chiqib ketgili tasli qoldi va tuvandagi xiyollar beshimni qotirdi. Birinchi, men xizmatdoshlarimga mundaqli so'zlab bergan ishlar rostga aylanib, arxeologiya atratiga doklad qilinibdi. Ajiba, bular meni 13 yildan beri kuzatganmidi? Ikkinchi, rost shundoq bo'lsa, bu qitim ular Oltin shahri, sirli qal'a, Mo'may va xushpurak qiz deganlarning ushturini og'ili odam avatganmidi? Yoki meni mundaqlik gapga sepmoqchimidi? Uchinchi, Mo'may bilan qizg'o'ba ularni rostli ko'rgandim. Lekin ayni chog'da arxeologiya atrati bilan birga ularni izlab berishga fursat topamagan tursak. Endi izlab tepish qandoq mumkin bo'lsin? Kesib aytalaymanki, ularni tepish qur xiyol. Shunda tursa, ularga qandoq ushtir beraman? To'rtinchi, topamadik deganlik yo'q deganlik bo'ladi. Endi bu gaplarning yolg'onligini qandoq tushuntirishim kerak? Chaqchaq qilib qo'ygandim desam, qandoq oqibat kelib chiqar? Agar ular xato tushunib yushurding desichu. Hey, qandoq qilsam bo'lar? Yuqorqi xiyollarni qilib, o'zimning toza bir qiyin ahvolda qolganligimni tushundim. Dal shu chaqda konlarning balokasi eg'izdan kelar degan so'zi esimga kelib, eg'izimga natchini urvatgim keldi. Hey Isit. Nima qilatdim deyman yo'q gapni to'qib, ha? Endi oxirini qandoq yig'ishtiray? Hey